bo'lsin. 17 Pro Max telefonimizni xarid qilishgan ekan. Tangi o'yinimizda qatnashyapti. Qani aka 3 sekund turibsiz, olgan telefoningiz shartnomasini o'tkazib qilib beramiz. Boshladikmi? Boshladi aka. Sanchi bunday qarab qo'ydi. Hushyor qo'yaverasiz aka sekin. 1 2 Voy. Aka 2 sekund turg'izdingiz, ikkinchi imkoniyatchi. Ikkinchi minutmi? 3 sekund bo'lmadi lekin aka. 1 2 3 bo'lmaydi. 1 Siqolib solib turing. Mana aka. Nima bo'lmoqda? Hushyor bo'lib qo'yaverasiz aka. 1 Voy, mayli aka, barabaydan turasiz, chiqmasa olasiz aka. Qani aka? Turishiga sal qoldi lekin. Itaraverasiz aka, orqasiga sovg'a tiqilib qolibdi-da. Tushgan so'g'ani ham. Qani aka, nima sovg'a chiqarsa sizga? Chiqqan sovg'a sizniki besplatniy bo'ladi. Kirib kelgan ekansizlarmi? Akamiz sovg'asini ochganda yirtilib qoldi. Ratsiyamizdan yutib olishdi. Xuddi shunaqa 600 ming so'm sotilgan ratsiyamizni yaxshi kunlarga ishlatasiz aka, xudo xolasa.